Shuncha mehnatimiz uchun bitta like bosib qo'yasizlar. Bitta obyektimizga kelganman. Ko'ringlar, videoning oxirida qancha yaqinlik turganligimizni va qayerdaligini aytib o'taman. Darvoza xonasi. Xudo xolisa oynalar qo'yib beriladi. Bu tarafta koridori bor, narigi tarafda ham bitta koridori bor. Xolisa keyin bu tarafta o'stirmalar bor, ya'ni kazirov qismlari, xorlar bilan juda ham chiroyli holatda qilib beryapmiz. Do'stlar, bizning hisobimiz bo'yicha 300 kvadrat atrofida tunika ketish kerak. Narxi aytib o'tganimdek 04 tunika, 130 ming so'mdan qilib beryapmiz. Materiallari, barcha detallari kelgan. Xudo xolisa bu obyektimiz 6 tarixda qilib bitkazilib turgan ishimizdan. Do'stlar, kimga mana shunaqa tunika fon xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, opisaniya va kommentariyada nomerlar yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Biz O'zbekiston bo'yicha borib ishlaymiz. Barcha materiallar ichida har doimgidek 130 ming so'mdan, yana kommentariyada shunaqa savollar bo'lsa deb aytib o'tyapman. Sizlar bilan suhbatlashib oldim. Shuncha mehnatimiz uchun bitta like bosib qo'yasizlar, sog' bo'lasizlar.